Darsdan so'ng. Matnazar Abdulhakim. Kimnidir koyidi chekkani uchun. Tortib olib qo'ydi gugurtini ham. Mashq daftarlarini yig'di-da, so'ngra bir-bir sanab ko'rdi. 7 daftar kam. Har gal shunday ahvol. Uyalmaysizmi? Kelasiz o'qishmas, qilish uchun sayr. Bu safar ham 2 qo'ymay turaman. Ertaga qolganlar topshirsinlar. Xayr. Qish kuni bir tutam qoraygandi qosh. Ikkilandi, o'tmak kerak axir qirdan. Eri ham kelmadi olib ketishga. Ko'ngli sovidimi, vahm etdi birdan. Hamkasb dugonasi qistovga tutib, "Tunab keting" dedi, kech bo'lib qoldi. Ko'nmadi qo'ltiqlab mashq daftarlarni. Uyiga yolg'iz o'zi yayov yo'l oldi. Ovul tugab, endi qirga chiqqanda oqshom quyuq edi, atrof sim siyoh. Yo'ldan qaytmoqchi ham bo'ldi bir o'yi, o'g'lim xastalanib qoldimikan yo, yuragini battar vahima bosdi. Qamradi tundan ham battar bir qo'rquv, o'nqirmi cho'nqirmi o'rmi qir demay yana ketaverdi u. Mudhish bir sharpani ilg'adi nogoh. Razm solsa qashqir qilardi taqib. Esladi yirtqichning qo'rqishin o'tdan, iziga bir daftar tashladi yoqib. Qashqir to'xtab qoldi. So'ng yana muallima omon topgan bu olov yirtqichga berardi ilojsiz sabr, yo'lovchi yoqardi, qashqir to'xtardi. Din olardi ikkov har daftarda bir. Yo'l uzoq, tun qaro, qashqir esa och. Och yirtqich bilarmi nadir sadoqat, uyga yaqin qolgan vaqtda tugadi. Muallimda daftar, qashqirda toqat. Uvvos fig'on tutdi qishloqni tongda, zamin aza ochdi, zamon yig'ladi. Daftar topshirmagan 7 o'quvchi hammadan ham yomon yig'ladi. No'noq nazmim uchun avf et xalqim. Na olim, na fozil, na so'z birimi. O'z vaqtida daftar topshira olmay qolgan bolalarning biriman. Men yaxshi bilaman, tumor qilmaydi yozgan she'rlarimni oshiqlar. Men yaxshi bilaman, qo'shiqlarim jo'n. Bilaman, bular bir oddiy mashqlar. Lekin ketmakdasan kelajak sari, tab tortmay qismatning dasht qirlaridan. O'zimcha asragim keladi seni, yovuzlik, xiyonat qashqirlaridan. Men mashq bajaraman, yozaman har kun. Daraklar, so'roqlar xitoblarimni. Sen yo'l bo'yi yoqib tashlab ketaver qashqirlar qo'rquvchi kitoblarimni.